Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizning kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimizda Mirzolobek tumani Amir Temur yangi mahallasida joylashgan 3 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joyi video obzorini qilib beramiz. Xonalarning soni 6 ta. 4 ta uyindan iborat bo'lgan bino qurilgan, podvol 1-va 2-qavat, eng tepa qismi mansarda. Darvoza xonada 2 ta katta mashina sig'adiganlik joyi bor, navesi tegida. Hovliga kirganimizda chap tarafda yashil hudud uchun ajratilgan joylar. Hovlining bir burchagida yozgi kuxna joylashgan va oldida hovli qismi uchun hojatxona. Sifatli qurilgan uylardan bittasini video obzorini qilib beramiz. Ishlatilgan qurilish mollaridan ekonom qilinmagan, hammasi joy-joyida ishlatilgan va mingdan ortiq rasmlari bor. Agar bu uyga qiziqadigan bo'lsangiz, sizlarga rasmlarini qurilish jarayonida olingan rasmlarini taqdim qilishimiz mumkin. Endi imorat ichiga kiramiz. Yangi mahallada joylashgan yo atrofda chiroyli imoratlar qurilgan, hozir 2-qavatga chiqqanimizda balkon qismidan yon atrofni ko'rsatamiz. Imorat ichiga kirib kelamiz. O'ng tarafda oshxona joylashgan. Ko'rsatib turgan joyimizda 1-qavat uchun umumiy yuvinish xonasi va zal. Oshxonaning ichiga kirib kelamiz. Oshxonaning razmeri uzunasiga 6 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Kuxonaning garniturlari yasatilgan, tayyor holatga keltirilgan va texnikalar bilan jihozlangan. Hofman firmasiga tegishli bo'lgan texnikalar o'rnatilgan. Birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasining ko'rinishi. Bu joyda zal joylashgan. Zalning razmeri uzunasiga 8 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Remontlariga e'tibor qilinglar. Ortiqcha bachkanaligiga yo'l qo'yilmagan, yaltir yulturlar yo'q umuman. Devorlarida atachertalar ishlatilgan va ranglarni tanlashda ham adashilmagan. Grey firmasiga tegishli bo'lgan konditsioner o'rnatib qo'yilgan. Demak, 1-qavatda oshxona, 1-qavat uchun umumiy yuvinish xonasi va 8ga 5 razmerli zal bo'ldi. Endi imoratni 2-qavatga ko'tarilamiz. Imoratning 2-qavatida 3 ta xona joylashgan. Uchalasi ham yotoqxona sifatida foydalanish uchun mo'ljallangan. Qavatga ko'tarilganda to'g'ridagi xonaga kiramiz. Bu xonadan balkon qismiga chiqsa bo'ladi. Balkon qismidan mana yon atrofdagi imoratlarni, mahallani ko'rishingiz mumkin. Katta-katta chiroyli imoratlar qurilgan. İkinci qavat uchun umumiy yuvinish xonasini ko'rinishi.
ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona. Zalni tepadagi xonasi bo'ldi. Bu xonaning razmeri zal bilan bir xil, 8 ga 5. Bu joyda shkaf yasatilishi uchun joy qoldirilgan 2 metr. Demak, mana ko'rsatib turgan joyimiz 6 ga 5 razmer, ya'ni 30 kvadrat metr maydonga ega bo'lgan yotoqxona qolgan. Bu yotoqxonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi bor. İkinci qavatdagi üçüncü yotoqxonaga kirib kelamiz. Endi imoratning eng tepa qismi mansardaga ko'tariladi. Mansardani joylashishi xol va ikkita xona. Mansardaga ko'tarildik, bu joyda xol va chap tarafda ikkita xona joylashgan. Bolalar uchun ajratilgan xona. Bitta xonaning razmeri ikkinchisiga qaraganda sal kichikroq. Bu xonaning razmeri uzunligi 6 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Mansarda qismida joylashgan yuvinish xonasi. Mansarda qismidagi ko'rsatilgan xonamizning razmeri uzunligi 8 metr va enligi 5 metr. Demak, mansarda qismida xol bilan ikkita xona bo'ldi. Bitta yuvinish xonasi. İkinci qavatda 3ta yotoqxona, 2ta sanuzel, bittasi umumiy yuvinish xonasi va bittasi ota-onani uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida joylashgan yuvinish xonasi bo'ldi. Birinchi qavatda oshxona, zal va umumiy yuvinish xonasi. Endi imoratda podol qismiga tushamiz. Bu joyda orqa hovliga chiqish uchun eshik qoldirilgan kichikroq orqa hovli bor. Hovli aylantirish uchun va zalga yorug'lik tushish uchun qoldirilgan. Imoratni podvol qismiga tushib kelamiz. Bitta xona konservatsiya uchun ajratilgan, bitta xona katelni va yana bitta xona davlat kinoteatr uchun mo'ljallangan. Davlat kinoteatr uchun mo'ljallangan xonani ko'ringlar. Konservatsiya uchun mo'ljallangan xona. Va uyga eng asosiy qismlardan katelniga kirib kelamiz. Sifatli Napoli katol o'rnatilgan Sai firmasiga tegishli. U joyda suv uchun boiler. Videoni boshda aytib o'tganimizdek, eng sifatli qurilish mollaridan foydalanilgan. Bu uyga qurgan odamlarda
mingdan ortiq rasmlari bor. Har birta etaplarini tasvirga olingan. Demak, ko'rsatgan joyimiz Mirzo Ulug'bek tumani Amir Temur yangi mahallasida joylashgan 3 sotik 6 ta xonadan iborat bo'lgan uy joy. Bu uyga qiziqarganlar 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.